9-nji savol, to'g'ri javobni tanlang. Babur, stop it, nimadir qo'yishimiz kerak at weekends. Ya'ni Babur to'xtatni, nimanidir dam olish kunlari. Stop it, buni bilishimiz kerak. Stop itdan keyin ham ing ham to keladi. Agar stop it to do bo'lsa, vaqtinchalik nimadir qilish. Stop it doing bo'lsa, umuman tugatish nimanidir. Masalan, biz sinflarda eshitganmiz, o'qituvchi aytadi, stop talking, gaplashni bas qil, ya'ni umuman gapirma degan ma'noda keladi. Yoki to'lisiga misol aytaman. I stop it to get some drink. Ya'ni ichimlik olish uchun to'xtadim. Vaqtinchalik to'xtash ma'nosida. Xo'sh, bu yerda u umuman dam olish kunlari ishlashni to'xtatdi. Bizda D chiqib ketadi, E chiqib ketadi. Bilasizmi, agar testda ing to tushsa, bu juda ham yaxshi, sababi 50 ga 50 qolishi mumkin. Ya'ni siz aniq ikkita noto'g'ri javobni chiqarib tashlaysiz. Bizda ham A va D chiqib ketdi. Ana endi to work turibdi, working turibdi. Bizda temporary emas, har doimgi ish harakat bo'lganligi uchun umuman to'xtatish ishlashi bo'lgani uchun C javob bo'ladi, working.